Bo'z bo'ri butun o'rmonning eng zo'ri. Polvon ham o'zimizdan mana shu qo'shni qishloqqa turadi. Boshidan sal issiq o'tganini hisobga olmaganda o'zi zo'r urishadi. Faqat kechqurun yaxshi uxlaydi-yu. Kunduzi ana shunaqachin tirnobka qilib nima qiladida, ish qilib yaxshi. O'zi yotib o'zi turadigan polvonlardan ish qilib. Boyovoy. Nima deyapti u? Mana bu nima deyapti? Ko'pchilik aytadi, ukol urgansan deydi-da. Yo'q. Tirnovkani avj bilan qilish kerak. Только заниматься. Yigitni zo'ri Arnold Schwarzenegger hayratda. O, nima deyapti? Qo'lni tagi nima deyapti, ha? Bomba anakonda. Yeah! Baqish, shoshma. Tashakkur. Salom alik. Salom ber. Salom, salomlash. Rahmat, молодец, qoyilman. Молодец, bos. Ur, onangni girdik. Yo'q qil raqibni. Yo'q, raqib yo'q. Tamom, всё. Raqibning umriga zomin. Tamom, молодец, блядь. Baqish. Давай. Tartas ikki yonga, ikki shoshma, shoshma. Voh, блядь. Qara, shoshma, baqish. Yigitimni dummasiga ukol qilgan qizni bu dunyoda удалить, u dunyoda сохранить qilaman. Yerdaman! Dummasiga tegmaydi! Разбор, разбор, разбор. Qaysi biring sakrading, ha? Bularniki alohida chiqibdi, qara. Tomirni ham zo'r chiqaribdi, капельница ga bitta tushadi-da. Yo, kasalmikan, ha? Baraka selma. Bo'lishi mumkin. Давай, разбор, разбор. Ye, ye, ye. Qayerda xato qildik, Temirtish? Endi bular только боец, professional zalda shug'ullanadigan bolalar-da. Gulistonda zal bormikan? Конечно, Saxovat 4-etajda S Fit Pro bomba zal ochilgan. Sharoitlari ham чётко. Qizlarniki ham bormi? Albatta, женский отдельный, мужской отдельный, bomba anakonda. A trenerlari nima deyapti? Trenerlari. Nimasidan qo'rqasan bularni? Yorib tashlayman hozir bular. Bo'ldi, yig'lamang. Bo'ldi, tamom, yig'lamang deyapman. Men hech kimga bir şey qilganim yo'q edi-ku. Yig'lamang, tamom. Bo'ldi, yig'lamang. To'g'ri, Toshkentgami? Ha, Toshkentga. Mashina olgani ketyapmiz. Mana ikki pachka doldirimiz bor. To'xtar jinni. Nega pulni ko'rsatasan? Sizlar qayerga? Jo'ram qamoqdan chiqqanda pul topishga harakat qilib yuribmiz-da biz ham. O'yla. Topinglar, ana shaharda ish ko'p-ku. Nega menga qaraysan? Rulga qara, ko'zingga ilmaygur. Voy o'lay! O'ldiraman jinni! Nima tog'a? Ey, Xudoga shukr. Nima hidi chiqyapti? Metan gazi hidi chiqdi. Tualetga to'xtat. Tushimda yomon qo'rqdim. Ey, to'xtada. Shu tualetga do'ldirsiz kiray. Kalboboni hurmati bor. Dada, uyingizga kirib chiqayin bo'lmasa. Jinni bu. Pulni ushlab turib o'zim kirib chiqaman. Qo'y chidayman onasini jin. Alo, ya. Zakiylik Toshkentga. 20 ming dollarmi? Dadam chap kissasiga xavotir olmang. O'ldirding hammaga, ay dollaring borligini hamma bildi, o'zi dollar ko'rmagan. Bir sutka yotasizlarmi shunda? Ah, ertalab ishimiz bor. A, yaxshi yotib olinglar unda. Isming nima sani? Holland. Hovli deydimi? Dada, cho'ntagingizda ikki pachka dollar borligini aytmaymi shunda? Hozir nima qilding o'zi? Aytmayapsanmi o'zi? Oh, боже, матушка. Nima qilyapti bu odam? Dadam uxlayaptilar. E, uxlasa shunaqa uxlaydimi? Uxlaganda ko'zini ochib yotadilar. Ha, bo'pti. Mana bu paketni oling. Hamma musorlarni tozalab o'zinglar bilan olib chiqib ketinglar. Akajon niyat qilib pul yiqqandim bitta Cobalt olaman deb. O'chirtimni qancha kutsam kutaman, chiqsa bo'ldi. Akajon, Drivers Village avtosalonida o'chirt kutib o'tirmaysiz. Pulini to'laysiz, boshini olib chiqib ketasiz. Серьезно? Albatta. Ana 10 bilan trakkarchi. Ularni ham. Akajon, Toshkentga kelishi shart emas edi. Nimaga? 7 ta viloyatda 7 ta filiallarimiz bor edi. Voy, mantpoy. Ne за что taksiga pul beribmiz? Ha, mayli, ber pulni. Akajon, mana dollarda sanab olasiz, taqi taq. Bantikchalar taqib qo'shnilarni kuydiramiz. E? Po'chog'i bu. Voy. Yo'q, nima bu? Voy. Pul qani, qizim? Bilmayman, musorga tashlayman, Dajon. Yolvoraman. Jannatim. Faryodimsiz, jannatim. Мусорка ga yur! Faryodim mana, faryodim. Farishtam mana. Aka, bu мусорка yopilgan. Nimaga? Bilmayman, мусорка chi bola ertalab chiqib ketdi, xursand, xudo berdi, kobalat olaman deb. Мусорчик da puli yo'q, qaysi puliga mashina oladi? Enangni yerini puliga oladi. Aytuvdim o'shanda onangga, abort qil shuni, abort qil devdim. Kimni? Мусорчик ni. Enangni yerini. Qayerga boramiz? Qayerga boramiz? Pulimiz yo'q. Qayerga boramiz? Top keling, ko'tarimi, top keling. Voy, mamuna. Nima bo'ldi yana, bola? Dada, ko'rmaysizmi? Ani negativchilar yana keliningizga yozganda, milisaga borib top kelar shuni. Uyi kuysin shu negativchilarni. Top, bolam, top. Qo'ying shuni, dard. Indamay. Ye, ana o'g'ling keldi. Topildimi? Topdim. Kim ekan? Mana qo'shnining o'g'li. Ha, uzr, katta. Sattorni o'g'limi? Ko'rolmaydi-da bular, ko'rolmaydi. So'tga beringizlar. Bu hali hammasi emas, dada. Negativlar juda ko'p. Milisa aka, bitta-bitta o'qib bering. Demak, birinchi profil sohibi Sohiba Chaqmoq. Topecham. Ammangizni nomida ochilgan ekan. Amma. Sizni rosa hurmat qilardim-ku, amma. Nima deb yozibdi bu? O'qi qani. To'ylarda jakillab qo'shiq aytgandan ko'ra, uyingda lo'pillab qaynonangni xizmatini qilsang bo'lmaydimi deb yozibdilar. Ha? Ish qilsin-da. Sanga nima? To'y qil, uyingga bor. Ichimizni olajilab saqlaganaqamizda. Demak, keyingisi Janichka 108. Bular onangiz ekan. Voy, Ona? Ey, sharmanda. 108 ham qo'yasan profilingni. Nima deb yozibdi bu? Ey, mayli, o'qimay qo'yavering. O'qi. Munisani zapol videosini ko'rmoqchi bo'lsanglar, profilimga o'tinglar deb yozibdilar. Onajon, qanaqa video? Nima videosi bor senda? Yo'q, ey, mana подписка ma, propiska ma, ana shu ko'paysin devdim-da. Sanga nima? Sharmanda qilding milisani oldida. Yana bitta bor ekan. Qaha Svitochik. Ukangiz ekan. Nima deb yozibdi, o'qi. Kalta kulta kiyib yurasan, eringga ham qoyil qolmadim. Chimo ekansiz, chimo. Menga qara. Akang chumo bo'lsa, sen nima svitochik qo'ygansan profilingni? Atirgulmisan? Mazam qochyapti, adasi. Sharmanda bo'ldik. Nimaga faqat o'zimiznikini yomonlashni bilamiz? Uni поддержка qilishni o'rniga faqat negativ yozamiz. Nimaga? Uzr, kechirasizlar, oxirgisi bittasi qolibdi. Kim u? Sevinchga 69. Dadangiz ekan. Dada? Shuni ham topdinglar. Qanday topdinglar uni? Yo, o'qingda nima debdi? Ya, o'qimang, kelin. O'qiydi. Hamma joying sun'iy. Tabiiy joying qoldimi qizaloq deb yozibdilar. Dada, sizdan kutmagandim lekin, bor-ku. He, uyalmadingizmi shunday deyishga? Negativ yozsang, senga hamma e'tibor berar ekan. Yozmasang, hech kim e'tibor bermas ekan.